savol namoz o'qishni kech boshlagan odam o'tgan namozlari uchun nima qiladi hammamizga ma'lum va mashhur kim balog'at yoshiga yetgan har bir mo'min musulmon erkak ayol namoz o'qishi farz hisoblanadi balog'atni yoshini bilish o'g'il bolalarda ehtilom bo'lishdan boshlanadi uyqusida bulg'anishdan qizlarda hayz ko'rishdan boshlanadi bu to'qqiz yosh o'n ikki yosh deganlar taxminiy gaplar haqiqiy shar'iy o'lchov shu ana shu vaqtdan namoz o'qish kerak lekin bizni diyorimizda avvalgi tuzumni kasofati tufaylik ko'pchilik odamlar vaqtida namozini boshlaolmay qolganlar alhamdulillah hozir o'qishyapti endi tushunib anglab yetgandan keyin nima qilamiz endi avvalgi o'qilmay qolgan namozlarni degan hozirgi kabi savollarni berishadi bu masala hozirgi kunni dolzarb masalalaridan bittasi chunki aralash quralash bo'lib qoldi aralash quralash bo'lganligi ba'zi bir shayxlar so'pichilikni yo'lini tutib yuribmiz degan zotlar ularni muridlari atrofida yurganlari kim kelib shayxga qo'l ersa tavba qilib unga murit bo'lsa qazosini o'qimay qo'yaveradi gunohi kechirilib ketadi deyishyapti dalillari hujjatlari nihoyatda zaif yo'q juda siqishtirib kelsangiz o'tganlarimiz aytgan ular bir narsani bilishi kerak bilgan bo'lsalar kerak deyishadi ba'zi birlari dalillar ham keltiryapti u dalillar hech narsaga arzimaydi hamma kitoblarimizda fih kitoblarini hammasida hadislarni shu fihga oid to'plangan jamoatlarda hammasida qazo namoz bor bir ibodatni o'z vaqtida bajarish ado deyiladi vaqtidan kech qolib bajarish qazo deyiladi haligi aytgan zotlar juda ham savodsiz odamlar shuning uchun qazo degani o'ldi degani o'lgan namoz bo'lmaydi ham deyishyapti bu juda yam kulgili narsa ya'ni shariatdan ma'rifatdan bu e, demak fiqdan zarracha ilmlari yo'qligi johilligini yorqin bir namoyandasi shu demak kishilar namozni vaqtida o'qiy olmay qoldi qazosini o'qishadi payg'ambarimiz alayhissalotu vassalom o'zlari qaybardan kelayotib sahroda tong paytida sahobalar bilan yotib uxlashib qolgan va turganlaridan keyin bomdodni qazosini o'qishgan mana shu narsani o'zi qazoni shariatga kiritish uchun hikmat yuzasidan alloh taolo qilgan ish bo'lmasa payg'ambar alayhisalotuvassalam uxlab qolishlari mumkin emas boshqa hadislarda ta'kidlab aytganlar mani ko'zim uxlaydi qalbim uxlamaydi deganlar shu payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomni shaxslarida qazoni qandoq o'qilishini ko'rsatib qo'yish uchun alloh taolo mana shu hodisani o'zi bo'lishini iroda qilgan shuningdek haybar urushida dushman bostirib kelib xavf xatar kuchayganligi uchun kunduzgi namozlarini o'qisholmagan dushman bilan to'qnashib turib keyin hammasini jamlab kechqurun o'qishgan mana qazo namoz bor shuningdek rasuli akram alayhissalotu vassalomning hadislari bor kim namozidan uxlab qolsa uyg'onganda o'qiydi kimning namozi esidan chiqib qolsa esiga tushganda o'qiydi deganlar mana shu hadislar hujjatlar dalillarni jamlab fuqaholarimiz aytadilarki har bir odam o'zi qazo qilgan namozlarini chamalasin chamalab turib asta sekin o'qishni yo'lga qo'ysin qazosini tirikchilikdan ajrab chiqmasin bordi keldilarini yig'ishtirib qo'ymasin oddiy turmushini maishatini davom ettiraversin lekin bo'sh vaqtida qazo namozlarini o'qishni yo'lga qo'ysin deyiladi qolganlari maslahat man ko'proq aytamanki mana besh vaqtda o'sha namozni misol uchun peshinni o'qiyotgan vaqtingizda yo oldin yo keyin ikkita uchta qazosini o'qib qo'ying bir kunda uch kunlik nima qazo ketadi asrda ham shunday qilinglar shomda ham shundoq qilinglar xubtonda ham bu qoida emas maslahat qazo o'qiydigan odam hozir mana xuftondan keyin bomdodni qazosini o'qisa ham bo'laveradi peshinni qazosini ham o'qisa bo'laveradi asrni xohlaganini o'qiveradi vaqtida qachon xohlasa o'qiveradi vaqtini topganda muqim bo'lib turib o'zini uyida diyorida yashab turib qazo qilgan namozlarini to'liq o'qiydi musofir bo'lib qasr o'qish kerak bo'lgan namozlarni qazo qilsa unda qasr o'qiydi vitrni ham o'qiydi qazosini farzni o'qiydi sunnatlarni o'qimaydi ana har kim qo'lidan kelganicha ki o'qiyversin qabul qiladigan ham olloh kechiradigan ham olloh haligi qazoni o'qimasa bo'laveradi shayxni qo'lini olsayu bayat qilsa tavba qilsa uni oldida deganlarga aytiladiki qaranglar bu sizlarni gapinglar umuman asosi yo'q dalili ham yo'q lekin mayli kelinglar hamma dalil asoslarini tashlaylida aqlimizni ishlataylik hozir sizlar bilan biz ixtilof qilib qoldik birov qazo o'qiladi deyapti birov o'qilmaydi deyapti ho'p sizlar o'qimayapsizlar hozir anig'ini bilmayapmiz anig'i qiyomatda chiqadi qiyomatda borganinglarda o'qish kerak edi deb qolsa nima qilasizlar biz o'qib qo'yamiz qiyomatda o'qimaslik kerak edi desa o'qiganimizga savob bo'laveradi yana a ziyoda bir ibodat sifatida yozilaveradi lekin o'zi o'qiladi u aniq biz bularga demak aql jihatdan ham to'g'ri ish qilmayotganlarini isbotlash uchun shuni aytamiz shuning uchun qazosi bor odamlar juda vahima ham qilib yubormasin uho bunchani qachon o'qiyman deb yoki dangasalik qilib endi anavilar o'qimayaptiku man ham o'qimay qo'yaveray demasin o'qisin qo'lidan kelganicha harakatini qilaversin haligi aytganimizdek qabul qiladigan ham allohni o'zi gunohni kechiradigan ham ollohni o'zi hammasiga shu chin niyat bilan banda ixlos bilan amal qilib tursa inshaalloh oqibati yaxshi bo'ladi